O'g'lim, o'g'lonim, suyanganim, bolajonim, sen hayotimga kirib kelgan kun hayotim nurlarga to'lgan. Endi meni o'g'lim bor derdim. Go'yo shu mitti vujud kichikligiga qaramay meni himoya qila oladigan suyanch va menga panoh edi. Ha, men senga o'sha ondayoq suyana oldim. Seni bolaligingni zavq bilan eslayman, bolajonim. Ko'z oldimda erka o'g'lim zabardast yigitga aylandi. Ham orzu, ham hayajon, ham qizg'onish bilan.